Bolalar hammaga salom qaranglar. Qanaqangi chiroyli joy, Astoria degan. Огромный гостиница, короче, вот ропарамда turibdi. Biz bu yerga o'zimizni shogirdlar bilan, bratishkalar bilan yangi Musofir TV kanalining proyekti bo'yicha ish bormoqchimiz i yangi roliklar qilish uchun bolalar bilan Imnoy shu yerga qarab ketyapmiz. Xudo xolasa Isakskiy zabor oldiga kelib, mana zabor. Xudo xolasa shu yerda jinni udarlar videolar qilamiz. Bizni kutinglar. Kanalda yangiliklar xudo xolasa bundan buyog'iga chiqadi, interesli roliklar sizlar uchun. Musofir TV kanaliga qanaqa o'zingizlarning fikringiz? Musofir TV kuchayaversin. Shu kanalga klass bosinglar akalar. Tarbiyaviy ahamiyatga bo'lgan videolar qo'yishga harakat qilamiz. Gap yo'q, sog' bo'lsinlar.